Assalomu alaykum barchaga. Bugun biz texnik tahlilning fundamental asoslaridan biri bo'lgan support va resistance, ya'ni tayanch va qarshilik zonalari bilan tanishamiz. Ya'ni tayanch va qarshilik zonalar o'zi nima, qanday ishlaydi, ko'pchilik investorlar va treyderlar qiladigan asosiy xatolar va bu tayanch va qarshilik zonalar orqali strategiya tuzish va daromad topishni o'rganamiz. Tayanch zonasi nima? Tasavvur qiling, to'p yerda sakrayapti. Va har safar to'p yerga tekkanda yer to'pni to'xtatadi va yuqoriga qaytaradi. Tradingda ham tayanch zonasi shunaqa ishlaydi. Ya'ni narx shu zonagacha tushadi va narx to'xtab shu zonadan yuqoriga ko'tarilishni boshlaydi. Masalan, aksiya narxi $120 dan $100 gacha tushdi. Va ko'plab odamlar aksiya arzon bo'ldi deb o'ylashadi va hamma sotib olishni boshlashadi. Natijada aksiyaga bo'lgan talab oshadi va narx to'xtaydi va yuqoriga harakatlanishni boshlaydi. Va mana shu $100 zona tayanch zonasi deb nomlanadi. Shuni esda tutish kerakki, tayanch zonasi ma'lum bir narx emas, balki narxlar oralig'i. Ya'ni aksiya narxi har doim $100 ga tushib, keyin ko'tarilmaydi, balkim bir safar $97-98 ga tushib ko'tarilsa, yana boshqa safar $104-105 ga tushib ko'tarilishi mumkin. Muhimi ma'lum bir narxlar oralig'ida bo'lishi, ya'ni zonada bo'lishi. Qarshilik zonasi bu tayanch zonasining shunchaki teskarisi. Ya'ni narx ma'lum bir darajaga ko'tariladi va investorlar narx qimmat bo'ldi deb o'zidagi bor aksiyalarni sotishadi va bozorda taklif oshib ketadi talabga nisbatan. Natijada aksiya narxi o'sha darajadan tushishni boshlaydi va aynan mana shu daraja qarshilik zonasi deb nomlanadi. Keling bularni aksiyalarning real grafiklari orqali ko'rib chiqamiz. Misolga qaraydigan bo'lsak, aksiya narxi $137-136 atrofida bir necha bor qarshilikka uchragan. Xo'sh, qarshilik zonasini qanday chizamiz? Buni oddiy gorizontal chiziq orqali chizishimiz mumkin, lekin narx har doim ham bitta narxda qarshilikka uchramaydi. Shuning uchun to'rtburchak orqali belgilab qo'ysak, yana ham yaxshiroq bo'ladi. Ko'rishimiz mumkin, narx $193 dan $235 gacha chiqqan, keyin yana tushgan va yana chiqqan, yana qarshilikka uchragan va bu holat bir necha bor takrorlangan. Endi tasavvur qiling, narx 3-4 marta bitta narxga chiqib tushib ketyapti. Keyingi safar narx yana o'sha narxga chiqqanda investorlar, treyderlar nima qilishadi? Javob oddiy, hamma o'zidagi bor aksiyalarni sotishadi va hatto ba'zilar brokerdan aksiyalarni qarzga olib sotishadi. Bu islom moliyasiga ko'ra joiz bo'lmaydi. Bular haqida batafsil keyin gaplashamiz. Natijada bozorda taklif oshib ketadi va narxda katta tushish kuzatiladi. Grafikda ham xuddi shuni ko'rishimiz mumkin. Ya'ni narx 1, 2, 3, 4 marta bitta zonadan qarshilikka uchragan va 5-safargisida juda ham katta tushib ketgan. Deylik, mana shu narxda agar short pozitsiya ochilsa, stop lossni qarshilik zonasidan biroz tepaga qo'yilib va targetni oldingi, ya'ni tayanch zonasiga qo'yilsa, ko'rishimiz mumkin 20% foyda qilish mumkin. Lekin biz yuqorida aytganimiz kabi, bu short pozitsiya ochish islom moliyasiga ko'ra halol bo'lmaydi. Xo'sh, yana bir tayanch zonasiga misol. AR kompaniyasi. Xo'sh, bu yerda tayanch zonasini chizadigan bo'lsak, bu yerda narx ko'rib turganimiz kabi bir necha bor shu zonadan tepaga o'sib ketgan. Biz bu $20 dan aksiyani sotib oladigan bo'lsak, stop lossni mana shu tayanch zonasidan pastroqqa qo'yiladi va targetni oldingi qarshilik zonasigacha qo'ysak bo'ladi. Va natija ko'rishimiz mumkin, yana bir bor o'sha qarshilik zonasiga narx tushyapti va keyin yana aksiya o'sib ketib, bizni 50% lik targetimizni urayapti. Ba'zida qarshilik zonasi tayanch zonasiga aylanadi yoki tayanch zonasi qarshilik zonasiga aylanadi. Masalan, grafikga qaraydigan bo'lsak, bu yerda narx bir necha bor qarshilikka uchragan va keyinchalik narx buni yorib o'tib, bu qarshilik zonasini yorib o'tib, endi esa tayanch zonasiga aylangan va retest bo'lgan bu yerda. Agar biz aksiyani mana shu retest bo'lgan joydan sotib oladigan bo'lsak, stop lossni bu hozirgi tayanch zonasidan biroz pastroqqa qo'yiladi va targetni oldingi qarshilik zonasiga qo'yiladi. Va ko'rishimiz mumkin, narx bizning targetni urdi. Tayanch va qarshilik zonasidan foydalangan holda yana bir strategiya bu yorib o'tish strategiyasi. Grafikdan ko'rishimiz mumkin, juda ham chiroyli tayanch zonasi paydo bo'lgan va qarshilik zonasi. Xo'sh, bu strategiya qanday ishlaydi? Bu strategiyada qarshilik zonasini yorib o'tishni kutiladi
Va ko'rishingiz mumkin, qarshilik zonasi yorib o'tilgandan keyin shu yerdan kompaniya aksiyasi sotib olinadi. Va stop lossni qarshilik zonasidan biroz pastroqqa qo'yiladi. Targetni bo'lsa taxminan 1.3 yoki 1.4 nisbatda qo'ysak bo'ladi. Va ko'rishimiz mumkin, narx qarshilik zonasini yorib o'tgandan keyin yuqoriga harakatlanib katta foyda olib keldi. Xo'p, ko'pchilik treyderlar qiladigan asosiy xatolardan biri bu grafikka juda ham ko'p tayanch va qarshilik zonalarini chizish. Nima qilish kerak? Asosiy, ya'ni katta time frame'larda, masalan, daily'da, ya'ni kunlik va haftalik time frame'larda tayanch va qarshilik zonalarini chizish kerak va o'shalar bilan ishlash kerak. Chunki o'shalar ko'pincha to'g'ri ishlaydi. Soatlikda, 1 soatlik, yarim soatlik yoki 10 minutlik time frame'larda qarshilik va tayanch zonalari ko'pincha yaxshi ishlab bermaydi. Ikkinchi xato bu tayanch va qarshilik zonalariga juda ham qattiq ishonib yuborishlik. Shuni bilish kerakki, tradingda hech qaysi strategiya 100% ishlab bermaydi. Ya'ni hech qaysi strategiya kelajakni bashorat qila olmaydi. Shunchaki ehtimolliklarni ko'paytiradi xolos. Ya'ni siz bu qarshilik va tayanch zonalar orqali bir strategiya tuzib, unga bor pulingizni sarmoya kiritishingiz juda ham katta xato bo'ladi va juda ham katta risk bo'ladi. Kuchli treyderda tajribadan o'tgan yaxshi strategiya bo'ladi va risk boshqaruv bo'ladi va eng muhimi, eng yomon ssenariyga har doim tayyor turadi. Rivojlanishda bardavom bo'ling. Ko'rishguncha.